Assalomu alaykum, azizlarim, hammaga xayrli kunlar. Men Umida Gayupova, Faberlic kompaniyasining hozirgi kunda элитный direktoriman. Man Faberlic biznesida ekanligimga beshta fakt. Birinchi fakt, albatta, mahsulotlari mutlaqo halol va har bir xonadonga, har bir qalbga iliqlik olib kiradi, bu 100%. Ikkinchi faktim, aynan bizani biznesda har yili bepul sayohatlar. Mani eng nozik nuqtam sayohat. Har bitta ayol kishi ichida заветный мечта si bo'ladi. Ayniqsa Faberlic kompaniyasi orqasidan bepulga sayohatlarga borish judayam boshqacha va har 21 kunda bir pasda kelib qoladi, oyliklaringizni olasiz. Bu eng zo'r tomoni va O'zbekistonda официально kirib kelgan, eng bemalol seansa bo'ladigan ishonchli kompaniyaligiga 100% kafolat beraman. Eng zo'ri aytaymi nimada? Eng zo'ri barakali biznesda.